Yangi pomidor ta'mli Cheers chipslarni tatib ko'r. Balki ichimlik bilan mehmon qilarsiz. Mehmon qilaman. Azgina-azginadan ichamiz, ha? Keyin gapimizga qovushadi. Keyin men siz haqingizda shirin xayollarga berilaman. Yaqin kelajagim haqida tasavvurlarga boy berilib ketaman, ha? Keyin oling, ko'nglingizga yoqqan narsaga buyurtma bering deyman. Siz qorningizga siqqancha narsalar olib yeysiz. Yana bolalarimga deb paketlarga ham narsa solasiz, to'g'rimi? Keyin hozir kelaman, 2 daqiqalik ishim bor edi. Alo, alo deb ketvorasiz, to'g'rimi? Men bir o'zim shumshayib qolaman, shotni to'la olmay. To'g'rimi? Yo'g'e. Siz qayerdan bilasiz? Nima deganingiz, yo'g'e, qayerdan bilasiz? Bilaman yaxshigina. O'tgan hafta chetda qolgan bola men bo'laman. Mana haligacha to'la olmay, pulim yo'qligidan ishlab o'tibman chetda. Boring joray. Boshlandi zo'r ko'rsatuv, bosh oxiri o'rtasi kulku. Biz bilan qol yiroqlashmagin do'st, aslo zerikmaysan beramiz so'z. Kayfiyatingni ko'tar biz bilan, qo'nalasga tush kulchindizdan. Barcha hazillarimiz sen uchun, xizmatingda bo'lamiz biz bugun. Shish, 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 shish. Nam bo'ldi, sanim uncha javob bor. Nima xotin? Dahshatligini qarang-chi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar restoranimizga. Mana bu yerda go'sht joylar bor, marhamat qilib. Rahmat, rahmat. Hozir biz bu yerni borib, bu yerni italyancha restoran deb qo'yibdi. Ko'rdingiz zo'r joy ekan dadasi restoranimiz. Endi bundan ham zo'r joy bor. Toy restoran. O'sha yerda. O'sha Xitoy restoranini bir aylanib chiqib, uyga boramizda. Men yaxshi ko'rgan oshxonadan biz. Ko'k choydan ko'ramiz. Zo'r kino reklamasini ko'rdim. Bo'ldi, bo'ldi. Bir ko'rgin, baho berasiz. Qoraychi, rasa maqtadish. Huzur aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. iPhone yo'qotib qo'ydim-da, iPhone X10 yangi. iPhone? Qadog'idan hali chiqmagan, ha, telefon yangi. Mana shu qayerga qo'yganimni bilmayman. Ko'rmadinglar mabodo? Sen ko'rmadingmi? Yo'q, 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 yo'q. Mana ichida 10 million so'man bordida, tug'ilgan kunga 10 million? 10 million? Ko'rmadinglar? Yo'q, yo'q, yaxshilab qidiring siz. Ko'chani ko'ring, ko'chani, ko'chani. Ko'chani ko'ring. Hozir sen u yoqdan qidirib tushgin, men bu yoqda. Bo'ldi. O'rtada ko'rishamiz. Bu orqadan gelip beramadı deyip bu az çırağın içisi azıcık bu trabzı orqadan. Ha yaxşı, yaxşı, yaxşı. Yaxşı, işle veriyler, işle veriyler. Siz demek oturursunuz. Kaçan oğlanın buna kadar. Su içi, su içi, su içi. Rahmet. Ha siz yaxşı mısınız kanın? Ha? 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 O zaman böyle. Harmeyle, harmeyle. Sizler yaxşı mısınız? Voy voy, suv bo'lib ketibsiz, yigitni guli. Bugun zo'r ishlaymiz. Sizga vaqtli javob beraman. Siz singlim, yana yarim soat ishlaysiz. Qarang, bir gram ter chiqmagan. Yaxshi ham ishlasangiz bo'lmaydimi? Oka, araba kereymi? Stop, odam qo'rqitdi. Ha, uzr, uzr. Kerak, kerak. Qayerga borasiz? Bo'ldi. Shunda nor rastasiga o'tamiz. Nor rastasiga bo'lsa, bo'ldi, 5000 bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Hozir, hozir. Mana. Aka, siz aroqmang. Bular hozir go'sht do'konda tushib qoladilar-da. Sening
siz sal surring bilan uzoqqa borar ekanlar. Qarang, chiqing, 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 chiqing. Tortinmasan. Seni sal surlasi bilan oxirgacha boradilar. Ha, uxlat bo'la, uxlat bo'la. Tobe. 1 soat bo'ldi ya. A o'z ofitsiantdan bor, o'z sovuqdan sovuq ekan. Ettob. Ya ana. Oke. Oke. Diyaq keling. E? Dadasi o'kisi olib kelsin, men so'ng uxlayman. Bekor kelibmiz o'zi. Labbay. Ey oke. Ey una qamasda endi oke. Ey 1 soat bo'ldi, 2 yarimtadan osh aytganimizga. Baraka topkur aka, necha marta aytish kerak sizga? Bu o'zbekcha oshxona emas. Bu italyancha. La casta mia porta va. Tushundingizmi? Tupito. Italyancha, italyancha. Italyancha o'qat qilib berdi. O'shanda zakaz qiling dadasi. Shuni deb o'ylayapti. Shuni aytmaydim, italyancha deb. Kelgansan, bir soatdan beri osh kutib o'tirmasding. A bo'pti, italyancha oshxona bo'lsa, unda anu, uka, anu mosh kichir, postirma dumbalarga bo'lgan mosh kichir olib kel. Mosh kichir 2 yarimta. Mosh kichir bo'lsa bor. Ha? Chef. Tude mosh kichir. Per favore. Ha, tude, tude. Oy, yana boshlandi. Xo'z, uxlatib ko'rdim. Qachon mana bu odamlarga o'xshab uxlayman? Kirib uxlashim bilan boshlaydi hammasini yig'lashim. Xotir. Yo'q. Yotir. Men bor. Yotir. Axir bitta bolani evlolmasa qanaqa erkakman o'z. Yot. Oyi. Oyi. Ha. Bolaga qarabaysizmi? Bir soatda meni yig'layapti-yu. Hozir. Yot, yot, yot. Kechirasizlar. Sizlar ichayotgan ichimlik mening ichimligim. Voy, uzr ming bor. Biz berilib ketib, kechirasiz, sizni ko'rmay qolmiz, marhamat. Uzr ming bor. Ketdik, ketdik, ketdik. Vaqtimiz. Yo'q, burgeri ham tashab ket. Ha. Uzr, uzr. Mana, yoqimli ishtaha. Ming bor uzr. Ming bor. Hozirgi talabalarga hayronsan. Yo'q, frim qani? Frim olding. Juda ham aqlli qissan deb. 4-chi kursman deb. Xo'sh, Pirjonov, imtihonga tayyormisiz? Albatta, domla. Qaylanib keldim. Yaxshi, boshlang. Olaymi bittasini? Olay. Turkiston o'lkasida jadidlik harakati ekan. Ha, yaxshi mavzu, yaxshi mavzu. Qani, boshlang. Tayyorlanib kelganman, domla. Endi Turkiston o'lkasida jadidlik harakati asosan 19-chi asr boshlariga keladi. Bilamiz, jadid so'zi arab tilidan olingan bo'lib, yangi degan ma'noni bildiradi. Umuman jadidchilik harakatini umuman tarqatish bo'yicha jonbozlik ko'rsatgan inson bu Qrim tatar o'g'loni Ismoilbek Gasparali. To'g'rimi, domla? To'g'ri, tayyorlanganman-da. Mana juda ham ko'p namoyandalarni ko'rsak bo'ladi Turkistonda jadidlik harakatida. Misol uchun, misol uchun Mahmud Xo'ja Behbudi. To'g'ri, to'g'ri. Mana oling Abdulla Afg'oniyni olaylik. To'g'ri, to'g'ri. Mana Fitrat. Yo'q.
juda yaxshi tayyorlanasiz. Ko'zga ko'ringani Munavvar Qori Abdurashidxon. Bo'ldi, yetadi. Yo'q, yana gapiraman, doktor. Yo'q, bo'ldi, yetadi. Birjon, yaxshi tayyorlanasiz. Rahmat. Darsga kelmagan bo'lsangiz ham, lekin imtihonga yaxshi tayyorlanasiz. Bahoyingiz 5. Rahmat, domla. Sizga rahmat. Sizga o'xshagan talabalarimiz ko'paysinlar. Rahmat. Domla, faningizni sevaman. Adabiyot bu meni hayotim, domlajon. Meni hayotim. Adabiyot bilan tirikman. Rahmat. Rahmat, ukachon, rahmat. Adabiyotni sevgan insondan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Bilaman, ustoz. Rahmat. Yo'q. Senga rahmat, uka. Rahmat. Boru, bahoying 5. 5 bo'ldi? 5, 5 bahoying. Rahmat. 5. Mana 5 qo'ydim. 5. Rahmat. Keyingisini chaqirib yubor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Domla, yaxshimisiz? Rahmat. Keldim. Qalaysan? Rahmat. Yaxshi tayyorgarlik ko'rdingmi? Ha. Qani biletdan ol. Bismillahirrohmanirrohim. Turkiston o'lkasida jadidlik harakati. To'xta, adashib o'qmadingmi? Qaytar o'qichi. Turkiston o'lkasida jadidlik harakati? Nima berchi? Turkiston o'lkasida jadidlar harakati. Qachon? Unda nimaga javob berdi? Hamid Olimjon hayoti va ijodi? Obbo Pirjonov, yana men chuchirdi. Javob beraversam bo'ladimi? Yo'q, hal, bahoy ikki. Mana nima qildi? Yangi pomidor ta'mli Cheers chipslarni tatib ko'r.